O'zbek sheri. Bir millat urug'i bo'lgandayin bek. Ming avlod yashadi Xuroson tetik, avloddan chiqqandir yuzboshi 50, g'ururla aytaman, o'zbekman, o'zbek. Eshitsin turkiyga qo'shilgan qonim, bir butun birdamlik shior va shonim, musulmon avlodman, taqdir iymonim, g'ururla aytaman, o'zbekman, o'zbek. Tarixda shon bo'lgan edi Xuroson, bir qozon taomin yedi Turkiston, tanildi jahonda yurt O'zbekiston, g'ururla aytaman, o'zbekman, o'zbek. Non ila tanildi yurti Samarqand, bu elda alplari yashaydi barhaq, vodiyning avlodi ilmda barvaqt, g'ururla aytaman, o'zbekman, o'zbek. Moziydan so'zlaydi balki Buxoriy, Naqshbandiy bobom yo Marg'iloniy, yopiq ko'zni ochdi Hoja Mavloniy, g'ururla aytaman, o'zbekman, o'zbek. Nashtarlar ochmishdir ko'rlarning ko'zin, tabib deb tan olgan uni yer yuzin, tibda Ibn Sino kashfiyot so'zin, g'ururla aytaman, o'zbekman, o'zbek.